assalomu alaykum hurmatli talabalar mana bugun biz o'tgangi darsimiz davomi ya'ni kompleks sonlar ustida amallar mavzusini e, keyingi qismlarni olib boramiz tushuntirib beramiz hop demak sizlar bilan men o'tgan darsimizda biz sizlar bilan demak kompleks sonni algebraik shaklini ko'rganik va ular ustida amallar ko'rib chiqqan ya'ni qo'shish ikkita kompleks sonni bir biriga qo'shish ikkita kompleks sonni bir biridan ayirish ikkita kompleks son bir biriga ko'paytirish amalni ko'rib chiqdik demak biz bugun sizlar bilan ikkita kompleks sonni bir biriga nisbat ya'ni bo'lish amalini boshlab davom ettirib ettiribmiz hop demak kompleks sonimiz masalan z bir kompleks sonimiz a plyus i işte. b ko'rinishida ikkinchi kompleks sonimiz z ikki kompleks sonimiz s pilyus i d ko'rinishdagi ikkita kompleks son berilgan bo'lsin va bizda to'rtinchi amalimiz to'rtinchi amalimiz zet birni zet ikkiga nisbatini ko'rib chiqamiz zet birni zet ikkiga nisbati degani bu demak a pilus i b ko'rinishidagi kompleks sonni s plyus i d ko'rinishidagi kompleks songa nisbati ya'ni bo'lish buning uchun buning uchun <laughs> demak bizda bitta tushuncha bor o'tgan safar demak kompleks sonlar tushuntirgan ozgina e'tibor berib ketganmiz e, kompleks sonlarda demak qo'shma kompleks son tushunchasi bor qo'shma Ko kompleks son degani nima degani qo'shma kompleks son degani masalan z bir kompleks sonimizni mana bu z bir kompleks sonimizni qo'shmasi ya'ni tepasia chiziq chizib qo'yamiz bu a minus i b ko'rinishidagi kompleks son bo'ladi ya'ni ikkita kompleks son biri bir biriga qo'shma bo'ladi qachon qachonki demak e, bu kompleks sonlarni mavhum qismlarni orasida e, oldagi ishoralari farq qilsi demak Z2 kompleks sonimiz unda s minus i d ko'rinishida bo'ladi endi mana shu yerdan foydalanib biz berilgan ikkita kompleks sonni nisbatini topish uchun mahrajda turgan kompleks ifodani mahrajda turgan kompleks ifodani qo'shmasiga surat va mahrajini ko'paytiramiz ya'ni demak a plus i b kompleks son mahrajda s plus i d kompleks son bo'lsa mahrajdagi turgan kompleks sonning qo'shmasi demak s minus i d ko'rinishidagi kompleks son bo'ladi va xuddi shu kompleks sonni biz suratdagi ifodaga ham ko'paytirmiz s minus i d natijada bundan olding ko'rgan ko'paytirish amalimizgaga ko'ra demak ko'paytirib chiqadigan bo'lsa, kompleks e, sonlarimiz demak a s a s minus a d i plyus b s i minus b d i kvadrat ko'rinishda bo'ladi mahrajini mahrajini demak qisqa evai formuasidan foydalansak bo'ladi bu yerda s kvadrat minus e, d kvadrat i kvadrat ko'rinishida ifoda hosil bo'ladi ana endi suratdagi ifodani haqiqiy qismini bitta qiladigan bo'lsak ya'ni i kvadratni o'rniga bizga berilgan minus birni olib qo'yadigan bo'lsak haqiqiy qismi kompleks sonni a s plyus b d ko'rinishida va mavhum qismi plyus b s minus a d i ko'rinishidagi ifoda hosil bo'ladi maxrajida mahra demak i kvadrat o'rniga minus bir qo'yadigan bo'lsak s kvadrat pilyus d kvadrat degan ifoda hosil bo'ladi buni endi yani kompleks sonni haqiqiy va mavhum qismlarga ajratib qo'yadigan bo'lsak haqiqiy qismi demak a s plyus b d taqsim s kvadrat pilus d kvadrat plus mavhum qismik b s minus a d taqsim s kvadrat pilyus d kvadrat i ko'rinishida şey, hosil bo'ladi ho'p endi bu yerda misol keltiradigan bo'lsak misol masalan z bir kompleks sonimiz uch minus besh i z ikki kompleks sonimiz demak to'rt minus plyus yetti i ko'rinishida şey, ikkita işte kompleks son berilgan bo'lsin ho'p buning uchun demak bo'lish amalini bajarish uchun bizga avval kompleks sonni qo'shmasini kiritib olamiz qo'shmasi demak Z1 kompleks sonni qo'shmasi demak 3 5 i ko'rinishda bo'ladi Z2 kompleks sonimizning qo'shmasi Z2 kompleks sonimizning qo'shmasi demak 4 7 i ko'rinishda kelib chiqadi demak ana endi biz e, topishimiz kerak Z1 kompleks sonni Z2 kompleks songa nisbatini z bir kompleks sonimiz 3 minus besh i z ikki kompleks sonmiz 4 pilyus yetti yetti i teng mana shu nisbatni bajarish uchun biz demak kaslni surati va mahrajini kompleks sonni qo'shmasiga maxrajda turgan ifodani qo'shmasiga ko'paytiramiz natijada suratida 3 minus besh i ko'paytiruv 4 minus yetti i maxrajda 4 plyus yetti i ko'paytiruv 4 minus yetti i degan ifoda hosil bo'ladi buni demak qavslarni ochib ixchamlab chiqadigan bo'lsak demak uchkaa 3 kara to'rt o'n minus yigirma i minus yigirma i plus o'ttiz i kvadrat mahrajda mana evet, bu formuladan foydalanadigan bo'lsak to'rtni kvadrati pilyus 7 yettini kvadrati teng hop hop haqiqiy qismlarni alohida demak i kvadrati o'rniga minus bir sonini qo'yadigan bo'lsak natijada minus o'n ikki minus o'ttiz besh minus yigirma uch demak mavhum qismlarni birlashtir minus qirq bir i mahrajda to'rtni kvadrati o'n olti yettinin kvadrati qirq to'qqiz qo'shadigan bo'lsak 65. besh teng demak ikkita de kompleks sonni nisbatidan hosil bo'lgan kompleks son minus yigirma uch 65 minus qirq bir taqsim i degan kompleks son hosil bo'lgandemak mana shu amalimiz kompleks sonlarni birini ikkinchisiga nisbat yoki bo'lish amali deb ataladi